بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bugünkü dersimizdə inşallah namazdakı zikirlərini aytıb ötəmiz. Birincisi oşa zikirini ruku halatıdan başlayımız. Ruku halatı qanday halat? Har bir hamd va undan keyingi suralarni aytib bo'lgandan keyin inson albatta birinchi va ikkinchi rakatda yo uchinchi va to'rtinchi rakatlarda tasbihoti arbadan keyin inson ruku holatiga o'tishligi shart deb aytilgan. Ruku holatligi shunday holatki, shu darajada xamayish kerakki, qo'llari tizzasigacha yetsin. Ya'ni mana shu xamayish holati to qo'li tizzasiga yetgancha shu hamaysa, buni ruku holati deb aytilgan. Albatta bu haqda mujtahidlarga murojaat qilish kerak. Ba'zi mujtahidlar aytadiki, inson qo'lini tizzasini ustiga qo'yishligi shart deyilgan. Ba'zilar bu tizzasini ustiga qo'yishi shart emas deb bilganlar. Faqat ozgina hamayishi kifoya deb aytganlar. Shuning uchun bu masalada rujuv qilish kerak. Mana shu holat ruku holati. Ya'ni endi har mar ko'rgan bu narsani ko'rsatish hojati ham yo'q. Ruku holati ham bo'lish holatiga aytiladi. Ba'zi mujtahidlar qo'l tegishini shart deb biladi tizzaga. Ba'zilar faqatgina shu yetgancha xamayishligi kifoya. Qo'li tizzani ustiga qo'ymasa ham bo'ladi deb aytilgan. Rukuning o'ziga yarasha vojib amallari bor. Ruku holatida inson albattaki zikr aytishligi vojib sanaladi. Va mana shu ruku holatida bo'lganda odam o'zini taskinligini va oromishligini saqlab qolish kerak. Hech qanday tezlik bilan yoki masalan boshqa amallarni, boshqa harakatlarni qilib turishlikni oromish deb aytilmaydi. Shuning uchun inson rukuya borganda tinchlikni saqlagan holda bo'lishi kerak. Va uchinchi shartlardan ham shuki, inson turgandan keyin, ya'ni rukudan keyin turish kerak. Ruku holatiga tushdi. Ruku holdan turmasdan ruku holda birdan sajdaga borsa namozi buziladi. Shuning uchun rukudan keyin albatta qiyom qilish kerak. Aytib o'tgan edikki, qiyom holatini. Bu rukuning farz amallari. Rukuya borgan inson farzi shundaki tik turish kerak. Tik turgandan keyin sajdaga borish kerak. Yo sajdaga yo qaytadan mustahab namozlarda ba'zi joylarda 5 tadan ruku qilinadi. Rukuga borib, keyin turish kerak. Agar 5 ta rukulik masalan oyat namozlarda o'qilgan paytida shu ruku holatida turmay, tik bo'lmay yana qaytadan ruku qilsa, mana shu holatda namoz buziladi. 4-chi sharti shundaki, inson badanini ham oromlik holatida saqlash kerak, turli harakatlardan xoli bo'lish kerak. Ruku zikri shundan iboratki, inson har qanday zikri ruku holatida aytishi mumkin. Bu masala sajdada ham xuddi shu hukmga ega. Har qanday zikr aytish mumkin. Lekin ehtiyoti vojib shuki, hech bo'lmaganda 3 marta subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh darajasida aytilish kerak. Yoki bir marta subhana robbiyal azimi va bihamdi. Mana shu zikrlar albatta naqada aytilish kerak, ruku holatida aytilish kerak. Undan keyin har qanday boshqa zikrlarni aytish insonning o'zini ixtiyorida. Masalan, subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh deymiz u salovat aytamiz. Allohumma salli ala Muhammad va ali Muhammad. Bu ham zikr. La havla va la quvvata illa billahil aliyil azim. Va shunga o'xshash boshqa zikrlarni ham aytish mumkin deyilgan. Inson badani orom bo'lishlik deganimizda nimani aytamiz? Bu vojib amallar, ya'ni insonni vojibki ruku paytida inson badani orom bo'lsin. Darhol rukuya turib tiz turishligi ruku hisoblanmaydi. Chunki inson rukuya borgandan keyin orom bo'lish kerak, keyin turish kerak. Mana shu holat vojibdek aytilgan. Ya'ni hech bo'lmaganda zikr aytishlik
holati orom bo'lish kerak. Mana rukuya boradi, zikr subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh. Uchta zikr aytgancha orom bo'lishligi va shu holatida turishligini shart deb biladilar. Agar inson rukuya borishdan oldin zikr aytib borsa, qasddan qilib, masalan, bilib turibdi, vaqti yo'qdi, tezlik bilan ruku bajarmoqchi, rukuya bormasdan subhanalloh, subhanalloh, subhanalloh deb aytib turib rukuya borsa, buni namozi buzilgan va ruku hisoblanmaydi. Namoz buzilgandan keyin inson boshqatdan namoz o'qish kerak. Yoki ba'zi paytlar xub, ba'zi paytlarda endi shoshiladi. Aytib zikrni aytib borgan taqdirda yana rukuni o'zida yana 3 marta subhanalloh aytsa rukusi ado etilgan bo'ladi. Agar masalan agar inson ruku paytida zikr aytsa, zikr aytayotgan paytida hali zikri tamom bo'lmay turib, boshini zikrdan, ya'ni rukudan ko'tarsa, qasddan bilib turib, unda yana rukusi buziladi va namozi botil hisoblanadi. Qanday? Masalan, ruku holatda subhana robbiyal azim dedi-yu, masalan, keyin turdi. Bu asli holat. Ammo buni oxirgacha aytmadi. Subhana robbiyal dedi-yu, turayotgan paytda azim deb turdi. Buni ruku buziladi, chunki zikr holatida bu orom bo'lmadi. Bizlarda ruku paytida, zikr aytish paytida oromlik bo'lish kerak. Orom bo'lmadimi, shunda zikr holatda harakat qildimi, namoz buziladi va ruku buziladi. Inson namozdan keyin aytib o'tganidek qiyom masalasida ruku holatidan keyin tik turib orom bo'lish kerak, keyin sajdaga borish kerak yoki yana qaytadan rukuga borish kerak. Bu shart deb aytilgan sajdasi. Shuning uchun agar masalan sajdaga bormay turib, qiyomda bu gap gapirilgan edi, sajdaga bormay turib, hali sajda qilmay turib esiga tushadiki ruku qilmagan, shuning uchun darhol o'rnidan turib, tik bo'lgan holda keyin yana qaytadan rukuga borish kerak. Shu xamaygan holda tik xamayib yana ketib ruku bo'lib qolsa, o'sha xamaygan holda rukuya tursa, u ruku hisoblanmaydi. Shart, rukuga borishlikning sharti tik turishlik. Yaxshi tushunarli bo'lgandir deb o'ylayman. Agar bir kishi bilmasa, qanchalik ruku xamayishi vojib unga yo qanchalik ruku tushishligi unda muhim. Masalan, juda pasayish kerakmi, ozgina pasayish kerakmi, beli og'ridi, saligina misol belim xamaygan holati, qaysi holatligini bilmasa, qo'lidan kelgancha ruku holatini o'ziga ko'rsatish kerak. Qo'ldan kelgancha shu narsani bajarish kerak. Agar masalan inson tik turgan holatda umuman xamayish imkoni bo'lmasa, nima qilish kerak? Aytib o'tgan edik buni qiyom paytidagi inson rukuya borishligi, masalan, bunday qilib xamayishligi beli og'ridi. Qiynalib qolgan, nima qilishni bilmadi. Shunda aytilganki, o'tirgan joyda mana shu o'tiribdi, xamayish qilin. Endi nima dedilar, kasalligi, radikuliti bor yo beli og'risi bor. Tik turgan holda bedani rukuya borishi qiyin. Ana shuni o'tiradi, oldida bitta stul qo'yadi yo stulcha qo'yadi. O'tirgan joyda ozgina mini xamayadi. Mana shu ozgina xamayganini o'zi ruku holatini bildiradi. Rukuga borgani bilinadi. Turadi. Masalan, ana shu holat ana. Subhana robbiyal azim va bihamd. Samiyallohu liman hamida. Ana shu. Mana shu holda bajarish mumkin deyilgan. Agar masalan mana shunday holat bo'lib qoladiki, inson o'tirgan holatida iloji boricha yaxshiroq deyilgan, iloji boricha yuzi o'sha tizzasigacha borish kerak. Endi bu holatacha agar xamay bilsa, xamayish kerak. Endi bu ko'pincha mustahab namozlarda o'tirgan holatda o'qimoqchi bo'lsa yo masalan shofirlarimiz shoshilinch paytda beli og'ri emas, beli og'ri emas. Hech qanday og'rimaydi. Faqat majbur bo'libdi o'tirgan holatda o'qimoqchi. Shunda agar hech qanaqa og'rig'i bo'lmasa, eshitma mushkili bo'lmasa, lekin o'tirgan holda namoz o'qiyotgan bo'lsa, iloji boricha shu darajada xamayish kerakki, yuzi tizzasini oldiga borish kerak va hatto aytilgan sajda qilayotgan joyi, masalan, stol ustida bo'lsa yo o'sha rul farmon ustida bo'lsa, o'sha sajda qilayotgan joygacha peshanasi bilan yaqin o'sha joygacha borish kerak deyilgan. Masalan, agar inson sajda holati, ruku holatida sajdagacha aytib o'tdik, buni yana takrorlab o'tamiz. Sajdagacha bordi, sajda qilmadi. Agar sajda qilmagandan, sajda qilmasdan oldin ruku holati esdan chiqqanligi bilinsa yoki esiga kelsa, darhol o'sha holatda tik turadi, keyin qaytadan rukuga boradi.
bo'ldi, masalan shu narsa takrorlash hojati yo'qdi. Yana ba'zi bir mustahab amallardan shundaki, zikri 3 marta aytishlik mustahab, 5 marta aytish, to'q son bilan zikr aytish mustahab. Masalan subhana robbiyal azimi 3 marta aytsa ham bo'ladi, 5 marta aytsa ham bo'ladi, 7 marta aytsa ham bo'ladi, 9 marta ham aytsa bo'ladi. Bu to'q son bilan ketib, zikr aytishligi mustahab deb aytilgan. Masalan, agar inson rukuya borishdan oldin tik turgan holda takbir aytishlik mustahab. Masalan, qul falloni o'qib bo'lgandan keyin takbir aytib, keyin rukuga borishlik mustahab deb aytilgan. Agar qul falloni o'qib bo'lgandan keyin yo boshqa surani o'qib bo'lgandan keyin takbir aytmay rukuga borsa, namozi buzilmaydi. Chunki rukudan oldingi takbir mustahab deb aytilgan. Agar inson ruku holatda bo'lsa, ko'p savol beradilar, qira qarash kerak. Ko'zimiz masalan o'sha muhra tushsinmi yo ikki oyoq o'rtasiga tushsinmi? Qaysi holatlarda bizlarga mumkin deyilgan bo'lsa, mustahab amallardan biri shuki, ikki oyog'ini o'rtasiga qarashlik. Muhra emas yo boshqa joy emas, ikki oyog'ini o'rtasiga, ya'ni bosh shu darajada bosh ham bo'ladiki, ikki oyog'ini o'rtasiga qarashlik mustahab deb aytilgan. Zikr, har zikrdan keyin salovat aytishlik mustahab. Sajdadami u yo masalan rukudami u muhim emas, salovat aytish mustahab deb aytilgan. Shuning uchun agar bir kishi salovatni vojib sifatida aytsa, u bid'at bo'ladi va gunoh bo'ladi, noto'g'ri ish. Shuning uchun har bir salovatni rukulardan keyinmi, sajdadan keyinmi aytayotgan salovat mustahab deb sanaladi. Aytmasa ham bo'ladi. Agar inson rukudan keyin masalan, rukudan zikrni aytib bo'lgandan keyin turayotgan paytida samiyallohu liman hamida deb tursa mustahab deb aytilgan. Bu aytmasa ham bo'ladi. Rukudan darhol turib, qiyom bo'lgandan keyin darhol rukudan turib takbir aytib, keyin qaytadan sajdaga borsa bo'ladi. Samiyallohu liman hamida aytishlik mustahab. Bu amallarni esingizda qolsin. Ammo sajda masalasi. Sajda ham xuddi shunday. Sajda qanday holatga aytiladi? Sajdada inson rukudan keyin ikkita sajda bajarish kerak. Har namozda ikkita sajda bajariladi. Ikki sajdasini holatlarini ham agar aytib o'tamiz desak, xo'p, sajda holatini birinchi tushuntirib beraman. Inson boshi yerga tegadi, ikki qo'li yerga tegib turadi. Oyoqlarini ikki barmoqqa yerga tegib turadi va ikkita tizza yerga tegadi. Mana shu 7 ta insonning joyi yerga tegib turishlik holatini sajda dedilar va hu sahih holati ham ana shu namoz paytida. Oddiy holatlarda mana shu sajda holati bo'lishi mumkin, har xil holatlarda. Ammo namozda mana shu 7 ta a'zo yerga tegib turishligini, tegib turishlik holatini sajda deb aytadilar. Yana bir marta takrorlayman. Peshona 1, 2 kaf yerga tegishligi, 2, 3, to'g'rimi? 1, 2, 3. 2 tirsak, 2 tirsak, 5, 4, 5 bo'ladi. 2 barmoqni uchi 6 va 7. 2 barmoqni uchi tegish kerak faqat. Bosh barmoqlari uchi tegadimi yoki masalan agar bosh barmog'i bo'lmasa, u barmoqlarni uchi tegadimi, inson mana shu holatida sajda holatiga bo'ladi. Sajda holatida bo'ladi. Ya'ni bosh barmog'ini tegizdirishi shart. Ba'zi paytlarda odamlar oyoqda bosh barmog'i kaltaroq, undan keyingi barmog'i uzunroq. Shunda inson ozgina xamaygan holatda, yozgina qisgan holatda bosh barmog'ini qo'ysa ham bo'ladi. Xo'p, yana sajda holatida agar aytsak, xo'p, sajda albattaki Xudo uchun bajariladi va Xudodan tashqari hech kim bajarishlik mumkin emas, harom deb aytilgan. Bosh egib mana shu sajda holati ibodat sifatida, yana bir marta aytaman. Ba'zi paytlarda onani ko'rib qoladi, 10 yil onasini ko'rmagan, bosh egib oyoqlarini muchillab, masalan, shu sajda holatida tavazzu qiladi. Bu mushkili yo'qdi buni hech qanaqa. Ba'zi bir mazhablar vahobiylarga o'xshab, masalan, shirk deyishlik bu noto'g'ri. Bu sajda qilmoqdi, bu hurmat qilmoqdi. Ammo Xudo uchun, Xudo uchun deb onasiga sajda qilsa, bu xato, bu mushrik bo'ladi. Shuning uchun
sajda faqat va faqat Alloh uchun bajariladi va sajda holati bilan kamtarinlik holati yoki bosh egishlik deylik hurmat holatlari farq qiladi. Sajda boshqa, bosh egib hurmat qilish boshqa, ona oyog'ini murchillash boshqa, vatanini turpog'ini murchillab peshona qo'yish bu boshqa. Bu sajdaga kirmaydi. Sajda faqat va faqat Xudo uchun qilinadi va ibodat sifatida qilinadi. Man faqat yolg'iz ana o'shani ibodat qilaman degan niyatda qilinsa, har nimaya u Xudodan tashqari u mushrik bo'ladi. Shuning uchun sajda holatlarini farqini bilishimiz kerak. Masalan, haramlara boramiz, haram ibodat qilamiz, hurmat izzatidan inson bosh egadi, hurmat qiladi. Mana shunday qadam joylarga nasib qilganligi uchun o'zini tashladi sajda holatiga. Lekin ibodat sifatida emas, hurmat sifatida. Unda hech mushkili yo'qdi. Mana shu vojib narsalarni, sajdadagi vojib narsalarni inshaalloh kelgusi darsimizda aytib o'tamiz va qaysi joylarga, qaysi qanday joylarga sajda qilishlik biz mumkinligini ham aytib o'tamiz. Mana shu darsimizda men qisqa qilib aytaman. Ruku haqida gapirib o'tdik, rukuni mustahab amallarini aytdik va sajda holatini sizlarga tushuntirib edik. Sajda holatidan ham 7 ta a'zoy badanimizdan 7 qismi albatta yerga tegishligi shart deb aytdik va shu sharti bilan sajda amalga oshiriladi dedik. Vassalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. الله يا الله يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات